siz bunday ahmoqona tryuk haqida eshitganmisiz ha to'g'ri eshitdingiz o'z hayotini xatarga qo'yish bu ahmoqlik lekin bu inson shu ishni qilib dunyo rekordini qo'liga kiritdi yetti ming olti yuz kilometr balandlikdan parashyutsiz sakrash amerikalik parashyutchi lyuk ekins yetti ming olti yuz kilometr balandlikdan parashyutsiz sakrab jahon rekordini o'rnatdi bunday balandlikdan sakrash va o'lmaslik uchun ekins yerdan ancha balandda qurilish kranlari yordamida mutaxassislar yon tomonlariga yoritgich lampalarini o'rnatib chiqqan hajmi futbol maydoniga birdan 3 qismini tashkil qiladigan cho'zilgan to'r ustiga tushishi kerak edi 2 daqiqa davom etgan parvozdan so'ng ekins torga muvaffaqiyatli qo'ndi va aql aqlbavar qilmas g'oyasini amalga oshirdi va yangi jahon rekordi sifatida qayd etdi har kuni oddiy odamlar biz imkoni yo'q deb o'ylagan narsalarga tobeligimizni isbotlab kelmoqdalar bunga ishonish qiyin bo'lsada asosiysi ular maqsadlariga erishib o'ziga bo'lgan ishonchini oqlab kelayotgan bo'lsa ajab emas video ma'lumot sizlarga yoqgan bo'lsa videoga layk bosing muhokamalarda o'z fikringizni bildiring kanalimizga obuna bo'ling